Salom qadrli obunachilar, bugun men sizlarga qanaqa ko'zimizning rangini o'zgartirish ko'rsataman. Photoshop kiramiz, Curves'ga kiramiz, bu yerda oqroq qilamiz tenni, keyin bu yerda ko'tarilmaga bosib turib, kistda oq rang bo'lishi kerak. Oldini bo'yab olamiz. Keyin tsveta korreksiyaga kiramiz, hoverga, keyin mana buni present bosamiz, invertatsiyani birinchisini 83, 73 qilamiz. Buni ham Ctrl A bosamiz. Keyin ko'z oldini bo'yab chiqsa, mana rangli o'zgaradi. Endi buni yaxshilab bo'yab bo'lganimizdan keyin ana qora chiqini oldini bo'yash uchun yana xuddi shu ishni qilamiz. Faqat rangi boshqacharoq qilamiz. Sariga qizil qilamiz. Buni ham Ctrl A bilan bosamiz va qora chiqi oldini sariq rangga bo'yashimiz mumkin. Yoki boshqacha rangli qilsa bo'ladi. Oldini pushti, qizil, ko'k, yashil har xil. Agar videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, like, komment bosishlarni chiqmasin.